O'rtalar, hammaga assalomu alaykum. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar o'rtalar. Bu videoni yana qo'yadim, hozir kelib turib yana bitta videoni qo'yibman. O'rtalar, kimga yer uchastka kerak bo'lsa, Xingaradoyda, Xingaradoy Salberi yaqinida hozir qaysi qishloqqa yaqin joyligini ko'rsatib beraman. Juda yaxshi joy. Hozir zudlik bilan faqat ana shu qishloq yonida Qo'r bozori. Mana shu kelgandan keyin mana bag'irlar kassasi ham yaxshi. Yo'lni bo'yi mana katta yo'l ko'ryapsizlar. Bag'i ham katta yo'l mana. Bu yerdan shunday tushiladi. Hozir mana sizlarga tushib ko'rsataman o'rtoqlar. O'zim uchastkam o'rtoqlar srochna sotiladi, srochna. Srochnaga 1 sotiga o'sha 700 dollardan qilib berib boramiz. Kadastr qilsa bo'ladi. Hozir kadastri yo'q, lekin kadastr qilsa bo'ladi, telefon qilsalaring gaplashamiz yana. Shunda kirganda ha shu chap tomonda keladi. Kecha panapta video qilgandik. Mana baytlarga o'z uylar qurilgan baytlarga. Mana qilari bog', mana o'z uy qurilyapti baytlarga. Kadastr qilsa bo'ladi, suv bor, mana suvi. Zamonda kelganlaringda mana o'rtoqlar. Mana yo'l katta yo'lda shunday mana. Birinchi mahalla. Mana shu birinchi mahallasi bo'ladi. Namaytlarda uylar bor, lekin bularda qiziqqanim yo'q. Qarasir qilishganmi yo'qmi, lekin hammaga qilsa bo'ladi mana. Ekin sholi ham ekishyapti. Yaxshi joy, chunki suv keladi. Hamma narsasi zo'r. Matlar endi shu yangi mahalla bo'lib ketgan joylar mana svetlar o'tganmi shunaqa. Matlarga mana o'z uy qurishyapti. Mana birinchisi, mana shu ikkinchisi bo'ladi. 6 sotik yer. Yeri eksa bo'ladi, bemalol buni qo'llab boshqa narsa qilib turib eksa bo'ladi. Mana o'zi ajr qilib o'sib yotibdi-yu. Ekaman deganlarga ham bo'laveradi, belki uy qursalar ham bo'laveradi, boqqa ham, hamma narsaga yaxshi. Katta joy mana. Mana shu yerda yarimi bo'ladi, teng yarimi. Suvi bor. Yonda mana suvi xullas ariqcha o'tgan yonidan ko'ryapsizlar, anorlar katta bo'lyapti, ikki dona teragi ham bor ekan, uch dona. Xullas o'rtoqlar, mana shu yer sotiladi zudlik bilan. O'sha yana telefon qilasizlar, kelishamiz, gaplashamiz. Mana mahalla o'zi, baytlar ham o'zi 2 kun ichida o'zi obod bo'lib ketadi, sababi hamma uy quryapti, mana fundamentlar qurib berishgan ekan. Xullas o'rtoqlar, 1 sotigini 700 dollardan srochnaga berib yuboriladi. Olmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqib olasizlar, o'zimni nomerim, o'zimni yerim, telefon qilsalaring kelasizlar, ko'rsataman. Ma'qul kelsa olasizlar, lekin vaysha tin joy. Osmon ham musaffo, ko'ringlar. Vaysha zo'r. Bag'larda mana tomonlarda bog' bor. Undan ham qiziq o'rtoqlar, mana yerdan hozir mana yerda bilmayman nima bor ekan, o'shani shunday u tomoni polnisi u tomon uy ketgan mahallalar bor. Endi mana yerlarga endi sekin asta qilinyapti, mana hamma o'zi qurib qo'ygan fundamentlarni qurib. Mana uy ham yo'q edi, o'zi yaqinda qurishni boshlashgan mana yerlarni. Bular ham o'sha kadastrga harakat qilishyapti, o'zi mana uyda qayin qilib qurishyapti. Bemalol olib, misol arzon 700 dollar. Kadastrni o'zlaring qilib olasizlar. Yana gaplashamiz. Telefon qilsalaring. Mana shu yerda zudlik bilan sotiladi o'rtoqlar, o'zimni yerim. Aloqaga chiqinglar, kimga kerak bo'lsa gaplashamiz. Mana shu yerda berib yuboramiz. 700 dollardan 1 sotigini. Mana aytlardi, to'g'rilab, bu qilib bemalol shag'allam bor ekan. Keyin yana bitta narsa, misol uy quraman degan odamlar uchun baytga nimaga qulay? Yonimizda onetlarda beton zavodlar bor. U nariyoqda o'sha beton qilashadi. Olib kelib qurgani, yo'lmasam shakka olib kelib qurgani ham juda qulay. Hech narsaga qiynalmaydi. O'ylaymanki tezroq bitadi uylar ham. Xullas o'rtoqlar, olmaydiganlar ham o'rtoqlar laykni bosaveringlar. Birorta oladigan odamga yetib borib bo'ladi. Oladigan odam aloqaga chiqsa, berib yuboramiz sirasi. 1 sotik 700 dollardan kadastrni o'zlari qilib olishadi. Lekin kadastr bo'ladigan joylar baytlar. Ko'rsatib o'tdim-a, baytlar ham o'zi tayyor, o'zi bityapti. Mana. Mana shunaqa qilib sholi eksa ham bo'laveradi, chunki baytda ham suv bor, yaxshi. Bemalol sholi ekib, ekin qilsa ham bo'ladi.
aytib o'tdim. Kim olmoqchi bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Ha, katta yo'l mashitdan o'tgan mahalla. Bu joylar ham 5-6 yil ichida o'zi mahalla bo'lib qotib o'tib ketadi. Sizda obod mahalla bo'lib ma'nincha. Chunki qumini aqlab qurib-qurib kelishyapti. Orqasiga qurilgan o'zi munisiga. Bog'larda ham uylar bor, 2-3 ta tashmasam. Oladiganlar aloqaga chiqarasizlar o'rtoqlar, xudo xolasa. Qidirib boramiz. Yo'lida qilib, chiroyli qilib inshaalloh.